Senda bitta gapim bor. Nima gap? Stop! Yaxshi, 45-seriya olib bo'lindi, syomkasi bo'ldi. Tamom. Rahmat aktyorlarga. Juda chiroyli, juda a'lo. Qizimizga ham rahmat, yigitimizga ham rahmat. Aka, 45-seriya bo'ladi, material yetarli. Aka 10 daqiqa ham olmadi-ku hech narsa. Qanaqa qilib bitta seriyaga yetadi aka? Iya. 45-seriya boshlanishidan oldin 5 daqiqa oldingi seriyadan qaytarib qo'yamiz. 3 daqiqa aktyorlarni tanishtiramiz. 8 daqiqa. Endi serial boshlanayotgan paytda 10 daqiqa reklama beramiz. Keyin 7 daqiqa syujet beramiz, yangi syujet bugun olganimizni. Orqasidan yana 5 daqiqa kelajakda bo'ladigan keyingi 46-seriyada nima bo'lishini aytamiz. Yana 3 daqiqa aktyorlar tanishtiramiz. Tugashidan oldin yana 10 daqiqa reklama qo'yamiz. Qancha bo'ladi? 45 daqiqa yetadi bitta seriyaga.